Assalomu alaykum. Anglayotganinglar Şinjan Xalq Nashriyati 2003 yil 1-oyda 1-qatim nashr qilgan tarixiy roman Anjanbay. Avtori Nur Ro'zi. 25-bob. Shumxat. Davomi. Ikki moda eshak bir xil yo'rg'ilab ma'atdi. Ustidagi odamlarni ko'tarolmagandek pat-pat injiqlaydi, mudraydi. Lekin u ikkisining buning bilan kari bo'lmaydi. Qo'pol o'tiklarning apqoti bilan eshaklarning qo'rsaqlariga guz-guz niqtaydi. Tez haydash deb bolalarni aldirtatdi. Bolalar eshaklarning orqasidan so'quldaydi. Erib tarlab ketsa-mu keyin qolmaydi. Avu ikkisidan qo'rqib eshaklarning pochaqlariga ancha-muncha uribmu qo'yatdi. Ko'nglida bo'lsa xatni tartib olishning yoki bo'lmasa ipini tepib qechib ketishning yo'lini izlaydi. Yo'q, qechib ketsak bo'lmaydi ekan. Fursat qo'ldan ketadi ekan. Chatoq bo'ldi ekan. Ana chashtoq, yiqilib qoptimiz. Yana birdan mangsaqlar borimiz. Qechib berib Anjanbay akaga xabar qilib bo'lgacha bu munofiqlar allaqachon chashtoqqa yetib berib, u shumxatni Ahmad Bayning qo'liga tekkizib bo'lmamdi? Yo'q, qechishga bo'lmaydi. Yoki bir amal qilib u shumxatni tartib olish, yoki bo'lmasa, shundoq. Bu munofiqlarning putlarini chiqib etib, ma'almas qilib qo'yish, ondan Anjanbay akaga xabar qilish. Abballi, ishning o'ngi dal mana shu. Shu tapda u ikkisiga bizning kuchimiz yetsa edi, shu yerdalar joylab etib, u shumxatni tartib olatdik. Qodir muallimning deb berishicha, ilgari Sodir palvon degan bir palvon o'tgan ekan. U 15 yoshida o'zi yolg'iz 5-6 chirikni urib yiqitib tashlab ekan. Afsus, Xudoyim uningga undaq kuch ato qilmabdi. 13 yoshga kirgan turibmi, ma'va ikkisiga kuchi yetmasa, singlisi tex kichik. Uning ustiga u degan bir qiz bola-da. Yo'q, qo'rqsa bo'lmaydi. Men degan o'g'il bola amalni qilib bu go'ylarni joylab o'tish kerak. Ular kichikroq bir eriqdan o'tib jig'alliqqa kirishdi. Jig'allar bakmi qo'yuq o'sganlikdan mang'udek biror chig'ir yo'lmi chiqmadi. Ilojsiz jig'allarni aralab aylanib minishga majbur bo'lishdi. Jig'al sho'xalari balalarning yumran yuz ko'zlarini tatilaydi. Kiyimlarini yirtatdi. Yalang oyoq putlarga sanjilib qanitatdi. Lekin ular voy demaydi. Tishini tishlab chidab mingiverdi. Shu tapda ular qochmoqchi bo'lsa-da, jig'anliqning ichida yetib olsalar bo'ladi. Ular izdabmu topolmaydi. Lekin balalar undaq qilmadi. Yanala ularning orqasidan agishib mingiverdi. Ular shu holda bir hazagacha mingishgandan keyin jig'anliqdan aranlab chiqishdi. Dal daraxtlarning egiz o'sgan o'tchup jig'anlarning daldisi bilan mingib ularga agishib kelayotgan Qosim qappash shundala qadamini asta to'xtatdi. U boyqi gap so'zlarning hammasini anglagan edi. Yana boshqa so'zlarni mu anglash uchun ularga agishib olgan edi. Lekin oldidagi kangri ochiqchilikda boshqalarning o'zini ko'rib qolishidan ansirib, orqasiga yandi. Keyniga pat qarab qo'yib mingib, jig'anliqqa kirib ketdi. Ochiqchilikqa chiqqandan keyin ala gadanga zuvan kirdi. U balalarni gap silib ko'ldirilib, o'z ko'nglini xo'sh qilish uchun keyniga qayrilib qarab, balalarni masxara qilib, bir ko'zini qisib qo'ydi. "Voy, sizning isming nima?" "Sayim. Awazlik boshlanchu, singlimning eti Saniya. Kimning ballarisizlar?" "Siyit askarning." "Nima? Siyit askar? Xo'sh, shumtak. Yana deysan-ku, qumruqliq." "Yo'q, qumiriqliq. Muallim qumiriq deb o'rgatgan. Og'zimni g'irishlama saqal taqi. Qumiriq o'xshash gap. 2816. Mavi haramzadini yana yolg'on gap qilyapsan-ku. Siyit askar degan langizda askar tursa, uni yana tixi ishki bormish. Ey kalva, bizni yana aldaymiz dema. Jahondagi askarlarning qanday langizda eshak baqalaydi? Uning ustiga qumruq degan yurt jahonning ovi to'rida qolgan tursa, ashu bir kunlik yiroq yerdinza mushu chimliqqa eshak baqqali kelishamsan, mo'ma tuviga dan tushmaydigan bundaq yolg'on gaplarini
Gördiki ölükler anlısımı açıqda kütünge netçin tepidi. Yo'q, tağam bilan billa tuzga kelgan. Tağam tuz qo'lg'ili ketgan. Mundaq degan texi. Men texi sen shumtaklarni mushu qosh bishiliq biror tonish bilishning bolalari bo'lib qolmag'idi deb ansirab qoptiman. Ayda tez, haramdan bo'lgan haramzadilar. Do'qqamu jon kirib qoldi. U xilidan beri tumshuqini ala yo'lliq chopinining yaqsiga tiqilib, eshakda xuddi mugdab o'ltirgandek tugilib o'ltirgan edi. U tuyuqsiz kayniga burilib, ala gadanga qarab hijaydi-da, g'arang-g'urung ovozda ala tag'il to'lib, naqsha aytqili boshladi. Taqlab sakirdiq qashqa, qoshdiki suzuk tashqa, omad qushi qo'nsun deb oltindek bizning boshqa. Balli, Yizimaxon, bizning tilikimizni birdamdila qo'shaq etib bo'libla, xili karomatlari bor jumosilining. Xudo buyursa, u omad qushimo beshimizga qo'nadigan o'xshaydi. Ish qilib oz qoldi. O'zlarimo bir himmat qilsalar, to'y to'kun, o'yin mashrabdan qolmaydilar. Bu qo'tir eshaklarimo misildab mingib, odamning ichini pishirvatdi. Qani amisa, yo'lni qisqartayli. Bo'ladi. Peqir qo'shaqqa ancha usta emas. Shundaq bo'lsa-mo, ko'ngillari tayyor g'azaldan birini qamlashmismo o'qib beray. Sen atliq men piyoda, billa yursak maylimi? Sen to'rda men pagada, billa tursak maylimi? Do'q xushalliqida chavaq chilivatdi. Mana demadimmi? Qo'rsaqda hunar to'la deb toza qamlashibdi. Shundaq atliq bilan piyoda herkes billa mang'almaydi. Atliq eshib ketidi, piyoda keyin qoladi. Bizga mo atqa minish ravo keladi. Endi atqa minimiz, eshakni haydashmamsan? Bo'lsa tez, аңva qishmay. Ular xili keng bir o'stangdan o'tishdi. Yiroqdagi dal daraxtlar orasida anda sanda uylari ko'rinib turgan Qashbishi mahallasidan aylanib minib bir chig'ir yo'lga chiqishdi. Bu chig'ir yo'l bilan Chashtoqqa borg'ili bo'ladi. Ana Chashtoqning xuddi mushtumdak chiqib turgan kichik cho'qqilari, qaptallaridagi olatag'il egiz pastliklar, tog'ning aylanma do'qillaridagi qo'ltiqlar ko'rinibla qoldi. Oldidagi chimliqdan o'tsalar, udul Chashtoqqa chiqili bo'ladi. Bularni qo'g'lab o'tib eliqi shum xatni ilib ketdi. Sayim titib bo'lib ketdi. Ochiqida lavlarini, qo'llarini tishlab qantivatdi. Putlarimi kalam paylashib xuddi o'zining amasdak buyan mudraydi. Daldugin etdi. Chekisidan to'xtamay ter tamchilaydi. Zodi bo'lmasa, u xudo urg'urlarning kallasiga tosh bilan silish kerak. Shundala bularni aylantirib o'shdan ketkizib o'tib, xatni ilib qochqili, qutulg'ili bo'ladi. To'g'ri, shundoq qilish kerak. Yo'g'on tosh bilan. Amdi Sayimning ko'ngli xili aromiga tushdi. Ruhlanib tez mingishqa boshladi. Singlisining holimi shu topda aksidan qilishmaydi. Tit bo'ladi. Qo'shimmisni turib lavlarini tishlaydi. Ko'zlarini chekchaytib, Chashtoq tarafga qaraydi. Pat beshidagi siriq xam yog'liqni tuzashtirib, qandoq qilamiz degandek aksining ko'zining ichiga qaraydi. Sayim atrofiga talpinib qarab, tosh izlaydi. Qarishqandek, tuxumdek, mushtumdek kichik toshlar to'la uchraydi. U izlagan qo'sh mushtdek yo'g'on toshlar ko'rinmaydi. Shu topda uning baxtiga yo'g'on tosh uchirsa, u ikkisining kallasiga keltirib salsa, u shu xiyol bilan ketayotganda, ularning oldiga xuddi Xudoyim uning talabini ijobat qilgandek ikki qishini bo'kkida o'tchib besib ketgan xili cho'nglar bir ko'tirma eriq uchrab qoldi. Ular yan beg'irlab minib ko'tirma eriqning qiriga chiqishig'ala, Sayimning ko'zi 20-30 qadam neridagi eriqning xuddi jaynakdek chiqib turgan do'qsidagi tek qiyoga tushib qoldi. Bu tek qiyoning cho'nqurligi alohizan egiz o'sgan suvadan terakning egizligidanmi cho'nqurroq keladi. Eriqning to'qaydagi do'qsining topsi qiyoga seyrilib tushib ketib, to'la yar elib ketishdan bizar bo'lgan dehqonlar topini to'xtatish uchun Qur'on toshlar bilan qosh yasagan edi. Bu Qur'on toshlarining ba'zilari bo'shib, bir nima shundoq tegib ketsalar, shu hamon domlab pastga tushib ketadigandek sangilishib qolgan edi. Chig'ir yo'l dal mushu qoshning ustidan o'tadi.
Qaşning ustidagi chig'ir yo'l bak tar bo'lganlikdan eshaklar hargiz yondashib mangolmaydi. Birining kaynidan yana biri mangmasa yo'lga patmaydi. Orqasiga yanolmaydi. Müdürüp ketsila o tek qiyalıqqa, tek mollaq etib tushib ketadi. Sayım xushalliqidan varqirib etishga tas qaldi. Əbbəlli, o munafiqlarni dal mana mushu qiyalıqqa g'o'litib etish kerak. Ularni ujuqtirishda buningdimi obdan joyni izlab topolmaysan. Bol sayım, chapsan bol. Xudoyim sana madad qipti. Mushu yerdala joylavat. Apla bu guylar eshakdan tushib olmag'iydi. Sayım yo'l bo'yidan ikki tup yantoqni yulib oldi-da, bir tupini singlisiga berib, ko'zi bilan imilab, kaynidagi eshakning quyruqining tagiga qistirishni ko'rsatdi. Eshaklarning quyruqining tagiga yantoq qistirilsa, eshak og'riqqa chidamay toza chichanglaydi-da, avi qo'ylar eshakda ching o'ltirilmay qoladi. Dal shu chog'da birla ittirsa, ay-hay, ko'ring tomashini. Lekin Sayim bu xiyolidan shu anda yandi. Qo'lidagi yantoqni tashladi. Yo'q, undaq qilsa, mavi qo'ylar cho'chib ketib, eshakdan sakrab tushib olsa, u chog'da ularni qanday g'ulat qilib bo'ldi? Arzu armonlari bekor bo'lib ketmamdi. To'xta, eshaklarmi, avi qo'ylarmi bahraman ketayotganda tuyuqsizlar joylash kerak. Izzat bechora eshaklar. Shu asnoda ular qiyoning dal tik yeriga kelib qoldi. Sayim ko'zi bilan imilab singlisining neri turishini ishorat qildi-da, o'zi dok mingan orqadagi eshakning o'ng yiniga o'tdi. Dok eshakda mukchib o'ltirib, bu yonga qarab, baxuda ketayotdi. Sayim eshakka yaqin yondashdi-da, putini qirg'a terib, uni kuchapla ittirgan edi. Eshak o'zini to'xtatolmadi. Müdüripla dok bilan billa qiyoga tushib ketdi. Dok voy deyishga oralla ulgurdi. Lekin u kechikkan edi. Guldir gulib bilan tang dokning voy deb varqirishidan alagadan cho'chibla kayniga burilib qarab bo'lg'icha Sayim u mingan eshakningmi yiniga o'tib bo'ldi-da, unimi eshak bilan shundoq g'o'litib etib, shu hamon noiti chaqqonlik bilan yo'l yoqsidagi toshlarni pastga qaritib domilti verdi. Saniyamu bo'sh kelmadi. Kuchi yetgan toshlarni pastga qaritib tashlaverdi. Tashlangan bu quram toshlar qiyodagi toshlarga urilib so'qilib, beri 10-100 bo'lib pastga tushiverdi. Ular shu holda alohizan bir arg'ancha bo'yi uzunlikdagi yerga tizilgan toshlarni g'o'litib tugatdi. O'zlari yerib holidan ketdi. Qo'llari qonidi, tarlab suv bo'lib ketdi. Toshlarning sharaq-shuruq taq-tuq urilgan sadosi besilgandan keyin ular pastga qaradi. Lekin to'pa chang ko'tarilib turganlikdan hech nimani farq qilolmadi. Oxir Sayim berib qiyoning u tarafidagi yanto'liqdan pastga tushdi. Eshaklar tosh shig'illarining ostiga ko'milib qolgan edi. Faqat pochoqlari, quyruqlari ko'rinib turardi. Yiliqi ikkisining biri tosh shig'illarining ostida ko'milib qolgan bo'lib, bir puti bilan chakman chapinining peshila chiqib turardi. Yana birining beshi yo'g'onlab bir quram toshning ostida qolgan edi. Bu dal yiliqi dok edi. Sayim uning yanchuqidan yiliqi shum xatni sug'urilib, kelgan yeri bilan orqasiga yinib, singlisining yiniga keldi. Singlisi texicha yo'g'onlab bir toshni tutib o'ltiribla qolgan edi. "Manxat, chaqqanmangayli!" Dal shu chog'da pastdan pang-pung etilgan ikki pay o'q ovozi chiqdi-da, Sayim vayjonlab qashqa yiqildi. Og'riq azobida to'lg'inib, cherqirab yig'lab ketdi. Uning tizidan qon chiqyotdi. Yana etilgan ikki pay o'q bolalarning yonlaridan vishida o'tib ketdi. Ular cho'chibla pastga qargan edi. Ala gadanning tapanchasini usti tarafga qaratib batlab, yenicha o'milgan holda qiyolikdan chiqayotganligiga ko'zi tushib qoldi. Balalar askarlarning tapanchalarini yonlariga esib yuradiganligini ko'rgan. Lekin bu ikki askarning qo'yinlarida tapancha barligini xiyoliga faqatla keltirmagan edi. Shunga ular o'zlarining do'tligiga achchiqi kelib, tatirib, bo'zirib ketdi. "Ah xudo, bizni nimishqa bundoq ko'r yaratgansan?" Sayim har qancha qilibmi o'rnidan turolmadi. Uning bir tizi chiqilib ketgan edi. U levini tishlab, singlisiga tikildi.
Saniye yığılamsırab akısıga qo'lini uzatdi. Aka, men seni hapaş qilay, chaqqan ketayli. Yo'q, meni ko'tarolmaysan. Xatni opirib bera olamsan? Senchu, mendan ansirma. Jig'anliqqa kirib olman. Tog'amning keldigan vaqti bo'lib qoldi. Billa ketaman. Saniye akısıga bak amroq edi. Uni mushu holda yolg'iz tashlab ketishga zodi chidamaydi. Lekin shu tapda talishib o'ltirishning o'rinsizligini u toza obdan bilatdi. Terim nada? Oldimizdagi chimliqning o'ttirsidagi eriqni bo'ylab mangsang, tashliq sayliqqa chiqsan. Sayliqning kun chiqish tarafida harva yo'li bor. Shu yo'l bilan udul mangsang tushkicha terimga yetib bora olaysan. Akal xatni. Sayim xatni uzatdi. Uning qo'li lag'laq titraydi. Saniya xatni titrab turgan qo'llari bilan yanchiqiga soldi. Anjanbay akamning odamlarini tepib, xatni hammadan egiz odamga bersang bo'ladi. Anjanbay akamning bo'yi hammadan egiz. Navoda biror falokatga uchrab qolsang, xatni qanday qilsan? Yirtib tashlayman. Xatdagi gaplarning hammasi esimda. Shu gaplarni Anjanbay akamga deb beraman. Sayim mamnun bo'lib beshini lingishdi. Mang singlim, chaqqanman. Anjanbay akam qopqonga dastlab salmıson. Saniya akısıga ko'zi qiymgan holda orqasiga qarab qo'yib yurib ketdi. Siriq yog'liqi uning qadimiga tankash bo'lgandek likildaydi. Oftobda valvul tavlanatdi. Bu chaqda alagadan qiyolikdan chiqolmay yo'l izlash bilan avara edi. Sayimmu singlisining orqasidan uning qarasiga qarab yenicha asta o'mlashga boshladi. Payjon, voy Payjon, voy, qarang sizni, xiyol suribla ketibsiz-ku. Nimani o'ylayapsiz? Avuningga qarang, ana avu chimliqning o'ttirsidagi hiliqi biz o'tgan eriqda bir nimning qarasi ko'rinyapti. Tulkidak qiladi. Durbunda qarab beqing. Nimani xiyol qilatdim? To'polonchilarning naslini quritishning huzurini suryapman. Qani qaysi? Hiliqi quruq eriq. Yelitixi biz tekshirib o'tganda bir nima ko'rinmagan-ku. Qarag'andizda ko'zingning xuni qechibdi. Seriq yontaqmo ko'zingga tulkidek ko'ringan o'xshaydi. Xayr bo'pti, ko'ngling qolmasin. Qarab baqay. Payjon durbunni ko'ziga yaqin tutib yiroqda qirlari chalab bula ko'rinib turgan eriqqa tikildi. Shu hamon uning ko'zlari parqirab, xuddi bir narsaga ho'maygandek olib ketdi-da, demig'ida sovuqqina kuldi. Akila miltiqni orliqi bak yiroq ekan. Tapanchamda tekkizolmay qolmay yana. Qandaq tulkimikan? Shundaqda qiladi. Payjon nishonni qarg'a ilish uchun sol ko'zini qisqan edi. Og'zimi dal shu tarafga maymoq echilib, yondagi tomoq tishi xuddi yova to'ng'izning maginidek yengida o'sib chiqibla qoldi. U tomoq tishini o'chirlatib turib, miltiqning tepkisini shaqqida besivetdi. Payjon iriq tarafga birdan tikilib turib, durbunni yana ko'ziga tutdi-da, xushalliqida to'g'ilvatdi. Hay, tegibdi. Joyiga tekkizibdiman. Yaraydi ekanman. Hay. Shunga sizni alaydi askar deydi-da. Uzoqdan beri Tuanjangning yenida turishingizmi hargiz bekor emas. Qarg'a keladiganligingizdan-da. Avu tulkin berib aklaymi? Terisi 4 sar qiqilishga yarab qolar. Yo'q, uning terisini sotqil bo'lmaydi. Qiz bola ekan, qarg'a ilish mahoratimni sinab baqdim. Joyida ekan. Avu ana tipirlayotidi, kiyimini yirtiyotidi. Bala, voy xudoyim-ey, nima da'vatsiz? Jo'lagandek gap qilsiz-ku. Sizga jin chaplashgan o'xshaydi. Tova. Chaqchaq qilyapsiz odamni qo'rqitib. Chaqchaq? Ey Siyit, to'la haddingdan oshma. O'shuni top. Aynak topolmasang borg'u. Deb tur. Xoladiki suydik qarab, o'z sho'langni toza obdan ko'rib boqqina, qandaqroq ekansan. Xuddi chivin o'lishib olgan tizakkila o'xshaysan. Yana texi chaqchaq deysan. Chaqchaqning nima gunohi bor ekan? Sanga qilib odam tepilmagandek yoki sen mening xilimiding? Sen kim? Bola degandikin bola. Isit bichar balani qarg'alg'ucha, avo jig'alliqdagi qag'larni qarg'ilib, mahoratingizni sinab baqsangiz bo'lmasmidi? Isit, sepi o'zidan shumpan ekansiz. Yo yalmavuzdanmi battar yalmavuz ekansiz. Payjon
ko'zidan durbinni olmay turibla tovladi. Hey Siyit, biz bu yerga qog' etishga kelganmi? Anjanbaylarni ujuqtirish, to'polonchilarning naslini, urug'ini tugal quritish uchun kelgan-ku. Voy payjon, qarang sizni, meni obdan bilasiz. Men hech nimani bilmaydigan qora turk odamman. To'polonchi deganlar kim? Bilmayman. Bir balinimi to'polonchi da'vatsiz. Chaqqa churuq asqandek qamlashmagan gaplarni qilib, odamning beshini qaydirmay, aytinga zodi, balida nim guna? U Anjanbay emas-ku, balig'u. Balida nim guna? Payjon orqasiga burilib Siyitga chekchaydi. Ey kalva, rastilla tigi-tigidan aqlsiz ekansan. Aslidang'u har qaysing tigi-taktidan pasxaq 20 yil askar bo'psan. Uning qo'lidan buning qo'liga o'tibsan. Shundoq bo'lsa-mu, ta hozirg'ichlik beda saman to'g'rash bilan ot eg'ilini tozlashdan boshqasiga yaramaydi ekansan. Bilib qo'y, necha Anjanbayni yo'qotgandan ko'ra, ashundoq shumtakdan birini yo'qotish ming a'lo. Ashu shumtak cho'ng bo'lsa, undaq Anjanbaydan nechin tug'udi? Biri 10, 100, 100 ming bo'ladi. Anjanbaylarni pak-pakiz yo'qotish uchun oldi bilan ularning naslini quritish kerak. Shundoq qilgandila ko'ngilmo tinidi. Shunga men epi bo'lsa joylib qo'limning qichqidi bosaman. Shu arada chimliqning u tarafidan ikki odamning iriqni bo'ylab kun chiqish tarafga qarab o'milib kelayotganligi g'uva ko'rinib qoldi. Payjon darhol durbin bilan shu tarafga tikildi. U ikkisining orliqi 10-15 qadamda keladi. Nima uchundir? Har ikkilisi yenicha o'milaydi. Orqasidagi pat-pat beshini ko'taradi. Qo'llarini pulanlatdi. U qo'lini yana bir qatim pulanlatdi. Uning qo'lidagi tapanchasi vallada ko'rinib qoldi. Payjon cho'chib ketdi. Ko'ziga tutib turgan durbinmi qo'lidan chiqib ketib bo'ynida sangilab qoldi. Anjanbayning odamlari. U balga o'qi etib aktivlarga xabar qilish uchun tapanchasini amdi ko'tarishiga heliqi o'mlab kelayotganlar tarafdan pang-pung etilgan ikki pay o'qning ovozi anglanib qoldi. Payjon alman-talman yana durbin bilan shu tarafga qargan edi. Heliqi oldidagisining to'lig'ini tipirlayotganligi ko'rindi. Nemish bo'lgandi? Cho'qim shundoq. Oldida o'mlab kelayotgan odam taslim bo'lib biz tarafga qochgan. Orqasidagi qo'g'lab kelib uni otgan. Bo'lmasa o'zining odamini o'zi otgan nadi bor? Texi burnimizning uchidla ablah qinisining Anjanbayning yiniga borganini bir ko'ray. U shundoq o'ylabla heliqi orqadagi odamni qarg'a ilibla itibatdi. Payjon qo'g'lab kelganlar yana bo'lib qolmasin degan xiyolda durbin bilan chimliqning chat-chatlarigacha tikilib qaradi. Degandek jig'alliqning xili bir tarafidarak heliqi ikki odam tarafga qarab yugurib kelayotgan egiz bo'yliq yana bir odamga ko'zi tushib qoldi. Payjon uni qarg'a oldi, lekin etishga ulgurolmadi. U tepkini besib bo'lgacha Siyit uning qo'lini ittiribdi. To'xtang, otmang. U mening inimda qiladi. Jo'ylima, ular Anjanbayning odamlari. Yo'q, to'xtab turing, men berib baqay. Siyit o'zlari mo'kinib turgan akutdan sakrab chiqdi-da, heliqi odam tarafga qarab yugurdi. Siyit, to'xtamasang otaman. Lekin Siyit to'xtamadi. Yugurib ketaverdi. Payjon uni qarg'a oldi-yu, otmadi. Ko'nglida qani qechib baqqana, o'qning sana yetalmaganini bir ko'ray deb o'yladi-da, demig'ini qiqib qo'yib heliqi yugurib ketayotgan odamni qarg'a ilibla tepkini besibatdi. Siyit cho'chibla to'xtadi. Orqasiga burilib uningga qarabla turib qoldi-da, qo'lini uningga qaratib silkib, varqirab bir nimalarni debla yana oldiga qarab yugurib ketaverdi. Payjon tishini o'chiriltib, "Qani, u nima ish qildi ekan?" deb o'ylab, durbinni ko'ziga tutib uningga qarab turaverdi. Shu topda u qochadiganlar bo'lsa, u o'zining o'qidan hargiz qochib qutula olmaydi. Ana Siyit heliqi egiz odamning qishiga yetib bordi. O'zining beshini ikki qo'llab tutib, qetib turib ketdi. Ondan yukinib o'ltirdi. Bir hazodan keyin o'rindan turib, heliqi o'milishib mangan ikkisining qishiga bordi.
Arkasıdakini bir neçini tepdi. Aldidikini quchqiga oldi. Maydisiga yoqdi. Mangziga so'ydi. Andin uni ko'tarib, heliqi keyin kelgan egiz bo'yliq odamning qishiga ilib keldi. Uning yiniga yotqizdi. Ana u o'rnidan turdi. Yugurib, yiqilib qopib aran tasda eriqning ichidagi heliqi qizchaqning qishiga berib, o'zini uningga tashladi. Quchqiga oldi. Maydisiga yiqib, chin quchoqladi. Bir hazadan keyin uni ko'tarib apirib, yana heliqi egiz bo'yliq odamning qishiga yotqizdi. Aşu ishlar bo'layotganda Payjon durbunni ko'zidan olmay Seyitning harakatiga qarab turaverdi. Qaragan sari uning aqli texmu hayron bo'ladi. U ko'zimni bo'yab qechib ketmoqchi bo'lib baqsin cho'qini. Lekin Seyit qochmadi. Bir hazadan keyin qaytib keldi. Uning ko'zlari chekchaygan, rangi tatirib, tonuqsiz bo'lib ketgan edi. Lag' titraydi, daldugun etdi. Bir qo'lida g'ijjida qon yo'qi kiyimlarni, yana bir qo'lida bo'lsa bir tutam qog'ozni siqimdab chin tutib olgan edi. Payjon uning bu qo'rqinchli abdidan cho'chib orqasiga bir qadam dojidi, lekin tapanchisini yiniga tutib chandirmay so'radi. "Ha, qo'lingdagi nim qog'oz u? Nerdan topding?" Qizim. Ha? Nima deding? Qizim dedingmi? Qizim. Tova, hiliqi beshida siriq yağlıqı bar, vay xudoyim-ey. Iriqning ichida o'mlab mangsa, optopda ko'zim chaqnab, siriq yağlıqi siriq tulkidek ko'rinib, u Seyit o'zining beshiga o'zi uratdi. Esadab yig'lab, tili tuzukrek gapkimo kelmay qolgan edi. Vay eset balalarim, yurak parlarim, dada halovati nisb bo'lmagan balalarim, beshinglarni yedim balalarim. Ah qirindishim, Xudo mendek munofiq bandini nimishqa yaratgan bo'lg'ayding. Payjon yana gap ko'chlab so'raverdi. Boshqalarcho tonudingmi? Yana birmo mening balam ekan. Qo'lida tapanchisi bor odamni tonimadim. Inim, voy eset. Ha, mundaq degan texi. Undaqda voy to'la yig'lab ko'nglimni elishtirmag'ina. Undaqda iningmi, balalaringmi ezibdi-da. Anjanbayning tapinini yalab, paylaqchilikni qilib, bizning ishimizni ting-tinglab yuribdi. Shundaqmi? Voy, yo'q deysan-ku texi. Ular tumshuqtaq tarafdan keldi-ku. Undaq bo'lmasa, ular u tarafdan nima ish qiladi? Bo'pti deyli. Ularning o'z gunohi o'ziga. Buning hisobini sendan olmaymiz. Ha, rost. Balalarining orqasidan qo'g'lab kelgan hiliq odam zodi kim bo'lg'aydi? U uyan aylanishga boshladi. Zodi kim? Toniyolmabsan-da. Navoda u Anjanbayning odami bo'lsa, o'zining yaloqchiligini qilib yurgan balalarni nimish qatidi? U mo tumshuqtaq tarafdan keldi-ku. Bizning o'z odamimiz bo'lib qolmasa yana. Payjon joyida tap to'xtadi. Bir nimani o'ylagandek qopqini turib ketdi. Bir hazodan keyin esiga tuyuqsizla bir ish kelgandek shaqqida orqasiga burilib Seyitga tikildi. Uningga gap qilish uchun og'zini o'maladi-yu, ko'zi tuyuqsizla Seyitning qo'lidagi qog'ozga tushib qilib, og'zini ochqilicha u qog'ozga tikilib qarab, jimmida turib ketdi. Lekin shu hamon qo'lini shartida uningga uzatdi. "Akla, qo'lingdagi qog'ozni qizimning qo'lida ekan deding-ku. U bu yerga bu qog'ozda laglak etib o'ynag'ili kelmagan-du, haqiqatan. Shundaqmi?" U tapanchisining uchida shapkasini gardiniga surib qo'ydi. U qog'oz yirtilib, mejilib, parcha bo'lib ketgan edi. Lekin tezib joy-joyiga keltirilsa, har holda o'qig'ili bo'ladi. Payjon Seyitni agashtirib, ulardan 15-20 qadam neridagi tog' qaptilidagi okutda xilidan biri o'zlarining gap so'zlarini ochiq anglab hayron bo'lib qarab turishgan askarlarning qishiga ilib chiqdi. "Qani, qaysinglar xat to'niyolasizlar? Mavi xatni o'qib beqinglar", dedi Payjon buyruq talaffuzda. Tez, bizning ichimizdagi bizga osiylik qilayotgan birariga yozilgan xat bo'lib qolmasa yana shundoq tuzkorlarni topolmayotgandik. Men o'qib baqay, dedi aradan biri. U Payjonning ma'qulligini olmayla shaqqida tizilib o'ltirib,
yırtılgan qog'ozlarni yerga yoydi. Ondan uni u yerga, buni bu yerga tizdi. Ha, mana bo'ldi. Endi o'qsaq bo'ladi. Hiliqi askar xatni duduqlab o'qib tugatdi. Payjonning qarmatuq chiroyi o'zgarib, texim qaradab ketdi. U qismoq ko'zlarini chekchaytib, yenidagi ikki askarga buyruq qildi. Bu bek muhim xat ekan. Ikkinglar atqa minib berib, darhol Ahmad begimga topshiringlar. Ahmad begim hozir bozorda. Tez beringlar. Askarlar xatni ilib yurib ketdi. Payjon orqasiga o'rilib Seyitga tikildi. Mayli, nima bo'lsin, senza ashu xatni ilib kelib, cho'ng xizmat ko'rsatding-jimi? Alohida in'omga loyiq xizmat ko'rsatding. Martabangmi o'sadigan bo'ldi. Seyit g'azabdan ko'kirib ketgan edi. Tishlari g'o'chirlaydi. Ora ko'zlari chekchiyib, pultiyib chiqqan edi. Xat bilmaganning kasofati, ko'r ekanman. Shum xat ekanligini bilmabdiman. Hey, qonxo'r, bilib qo'y. Navada men u shum xatni o'qiy oladigan bo'lsam, balalarim uchun o'zim allaqachonlar Anjanbayning qo'liga tekizib bo'lgan bo'lardim. U shum xat qizimning qo'lida ekan. Qizim baldurmu parcha-purat qog'ozlarda kepinak tugib o'ynashga amroq edi. Bu qog'oznimi ashundaq buni tugib o'ynashga ilib olgan o'xshaydi deb o'ylab qopdiman. Sendin ham o'zimdan balalarimning, inimning qisosini elish taqozoligida xudimni yo'qitib qo'yibdiman. Qisos elib gunohimni yuyman deb kelib, gunoh ustiga yana to'p-to'pilab gunoh qildim. Shum xat ekanligini nim bilay. Isit, dozoq o'tida 1000 yil ko'ysammi, saqit bo'lmag'idek cho'ng gunoh qildim. Senmi, menmi o'xshashlar dozoqqa loyiq cho'ng gunoh qildik. Payjonmi g'azabdan cho'yindek qaridab ketgan edi. Shundaqmi texi? Undaq bo'lsa, men o'zing udulla dozoqqa kir. U tapanchisini Seyitga tangladi. Lekin u tepkini besib bo'lgacha Seyit itilib kelib, uni chin quchoqlab oldi-da, g'azab bilan tovladi. Yo'q, biz dozoqqa billa kiramiz, billa. U shundaq deb varqirabla, chimliqdala bir-biriga chitib tayyorlab olgan belidagi ikki granatning yiplarini tangla tartib etdi. Yolg'iz payjonlar emas, balki uning yonlaridagi askarlarimi qechishga ulgurolmadi. Guldirlagan portlash sadosidan chashtaq zilzilaga keldi. Bu shu kunki qirg'inchilikning boshlanishi edi. Bu chaqda kun nuri chashtaq bag'riga tushib turadi. 25-bob tugadi.